Salam kino shunavandalari. Sizlar bilan ixtirosli kinolar. Dostlar, kanalimizda obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar 98% ni tashkil etyapti. Bu albatta yomon. Dostlar, videoni boshlashdan oldin 3 soniya vaqtingizni ajratib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Bosgan bo'lsangiz, biz boshladik. Bugun e'tiboringizga Bunker filmini taqdim etamiz. Film boshida Adrian uyiga qaytganida sevgilisi Belen qoldirib ketgan video xabarini topadi. Videoda u Adrianni tark etishi, munosabatlarni davom ettira olmasligi va hayotidan butunlay chiqib ketganini aytgan. Dirijor yigit bu xabardan keyin tushkunlikka tushib, barga borib spirtli ichimliklar iste'mol qiladi. U yerdagi ofitsiant qizning ismi Fabiana. Ko'p ichib yuborgan Adrian ko'chada janjal chiqaradi. Shundan so'ng Fabiana unga bu holatda mashina haydolmasligini aytib, taksi chaqiradi. U qayerda yashashini eslolmagandan keyin Fabiana uni mashinasida o'zini uyga olib boradi. Tez fursatda ular yaqin bo'lib, qiz u bilan yashashga harakat qiladi. Ular birga yashashni boshlaydi. Adrian uni atrofi bilan tanishtirib, o'zining konsertlariga olib boradi. Uyda g'alati narsalar vaqti-vaqti bilan sodir bo'lib, g'alati tovushlar kela boshlaydi. Dushning suvi keskin o'zgarishi, suvdagi tebranish va chaqmoq payti chiroq o'tishi qizni qo'rqitadi. Bir muncha vaqt o'tgach, sevgilisini sobiq qizi ishsiz yo'qolganini bilib oladi. Dirijorning o'zi bu ishda asosiy gumondor. Politsiyachilar qizni Adrian o'ldirib, jasadini bog'ga ko'mgan deb o'ylashadi, lekin ularning qo'lida hech qanday dalil yo'q edi. Bir necha kundan keyin shahar prokuraturasidan Adrianga qo'ng'iroq bo'lib, qizining jasadi topilganini ma'lum qilishadi. Balki bu Belendir. Shaxsini aniqlash uchun kelishi kerak. Jasadni ko'rib, u emasligini tasdiqlaydi. Keyin tasvir ortga Adrian va Belen birga yashagan vaqtga qaytariladi. Ispaniyada yashayotganida musiqachiga Bogotadagi Filharmoniyada ishlash taklifi keladi. 2 haftadan keyin Robbarosa 1 yilga ketishini aytib, Belendan birga borishini so'raydi. U yerga borib, Emma ismli ayolning uyini ijaraga olishadi. Orkestr guruhidagi Veronika bilan birga munosabatda bo'lganidan shubhalanadi. Biroq muzikant o'z sevgilisiga xiyonat qilmasligini aytadi. Belen bu voqeani uy egasiga aytganida Emma unga sevgilisini sinab ko'rishini maslahat beradi. Unga urushdan keyin sobiq SSR davrida eri tomonidan qurilgan yashirin bunkerni ko'rsatadi. Eri doim ta'qiblardan qo'rqib shu yerga yashiringan. Ichkaridagi odam yotoqxona va vannada bo'layotgan hamma narsani ko'radi va eshitadi, lekin o'zi uydagilarga ko'rinmaydi. Ovozi eshitilmaydi va hatto sezilmaydi ham. Emma Belenga bunkerni kalitini yashirish uchun berib, Adrian bilan soxta ajrashishini va uni reaksiyasini kuzatishini maslahat beradi. O'zi esa Germaniyaga jo'naydi. Belen bu fikrdan foydalanib narsalarini yig'adi. Vidolashuv yozuvini yozib, bunkerga kirib, eshikni ichkaridan yopib oladi. Adrianning sevgilisi uni tashlab ketganidan juda xafa bo'lganini ko'radi. Unga bu juda yoqadi. Keyin u yerdan chiqishga qaror qiladi va tuzoqqa tushib qolganini sezadi. U shoshilganidan maxfiy xonaning kalitini tushirib qoldirgan. Aksiga olib, bunkerda telefoni ham ishlamaydi. U faqat muddati o'tgan tushunkalar topadi. Umidsizlikda qichqiradi, boshqa signallar berishga va hatto devorni konserva ochqich bilan teshishga harakat qiladi. Bir necha kunlik motamdan so'ng Adrian Belenni unutib Fabiana'ni uyga olib keladi. Oyna ortidan Adrian va Fabiana'ning hayotini kuzatib, ularning qanday ishki munosabatlar qilishini ko'rib aqldan ozadi. Elen har doim Fabiana'ga signallar berishga harakat qiladi. Suvning isib ketishi, g'alati tovushlar va suvning tebranishi orqali u bilan gaplashadi. Fabiana maxfiy xonaning kalitini topadi va uyda maxfiy xona borligini tushunadi. Ichkarida yigitining sobiq sevgilisi borligini bilardi va kalit eshigini topsa ham eshikni ochmaydi. Bir necha kundan keyin vijdon azobida qiynalayotgan Fabiana Belen bilan gaplashib hol ahvol so'raydi, ammo u javob bermaydi. Xavotir olgan Fabiana xonaga kirib, Belenning qimirlamay yotganini ko'radi. Yoniga yaqinlashganida Belen ko'zini ochib, boshiga shisha bilan uradi va ozodlikka chiqib, eshikni orqasidan berkitib qo'yadi. Telefonda xabar kelgan. Unda uy egasi Emma kutilmaganda Berlinda vafot etgani aytilgan. 2 hafta ichida uyni bo'shatishlarini ham aytishadi. Uyga qaytgan Adrian uyda hech kim yo'qligini ko'radi. Belen uni kechira olmadi. U bilan tushgan rasmini va bunker kalitini qoldirib, o'zi g'oyib bo'ladi. Endi Fabiana maxfiy xonada qamalib qoldi. Adrian yoki boshqa maxfiy xona borligini biladimi? Savol bo'lib qolmoqda. Film esa o'z nihoyasiga yetdi. Do'stlar, film yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishingizni so'ragan bo'lardim. Keyingi videolarda